个刚切完蛋糕还没收拾呢。蛋糕。对，切蛋糕的，对。 Ha,切蛋糕的。Bu tortlarimizni kesib beradigan uskuna ekan. Bu tomonga qarab kesadi yoki bu tomonga qarab 横切、 kesadi. 直切、斜切， Xohlagan tomoningizga burchak ham qilib beradi deyishyapti. 那个打开示范一下，放一个板上去就可以了。就空走一下嘛。 Hozir biroz ishlatib ko'rsatib bermoqchilar. Mana ko'rdingizmi? Ajoyib uskuna ekan bu ham. Xohlagan tomoningizga qarab siz belgilab qo'ysangiz, maxsus programmalab bu kesib berar ekan. Tortlarni kesishga, ruletlarni kesishga, boshqasiga qarab maxsus programma qo'yiladi va maxsus programma orqali boshqariladi. 没事，没有。 Ha, bu yerda programma joylashgan. 还要看一下。 Asosiy programmalarni bu yerda joylashgan. Shu programma orqali bu 你启动 harakatlanadi. 一下， Siz aytganingizga qarab 可以。就是给他示范一下是吧？刚刚那个是12嘛。刚刚这个是12，完了我给他弄一 bizga 个 qaysidan ko'rsatib beryaptilar mana qanday 那个4， ularni programmaga solishini bizga ko'rsatib beryaptilar. Mana endi 它这个的长度宽度 xohlaganingizcha 这个不一样。 mana ko'ryapsizmi? 因为你设计的那个什么保存了数据嘛。嗯，对。蛋糕放这上面可切大可切小。对， 好的这个。好的。 Ha, xoda. 贵呀。 Go'y. Ha, ko'rdingizmi? Maxsus kesib beryapti. Buni ham ko'rish sizga ko'rsatishga musharraf bo'ldik. 这设备好像是9万多，这还是反正也不贵了，不便宜，就是贵了这个。